TDMda ko'proq narsa залёт ga bog'liq, ya'ni headshot tekkiza olishga. Sizda залёт yaxshi emasmi yoki headshot yaxshi tegmayaptimi? Demak, buni yechimi bor. Xullas, hammaga hello, o'rtoqlar, Shahvlogs kanalimizga xush kelibsizlar. Demak, bugungi videoroligim davomida men sizlarga qanday qilib залёт ni sozlashni o'rgataman. Ishonavering, mana shu videodan keyin sizlarda залёт bo'yicha umuman muammo bo'lmaydi. Bu videodan keyin sizlar aniq TDMda pro bo'lishni, залёт ni oshirishni 100% o'rganib olasizlar. Do'stlar, agarda mana shu videoroligimizda bir hafta davomida 6000 ta layk yig'sa, men 5 kishiga 325 UC dan sovg'a qilaman. Buning shartlari shunchaki mana shu videoroligimizga layk bosasizlar, kanalimizga obuna bo'lasizlar va yondagi qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'yishni unutmanglar. Biz g'olibni kommentariy orqali aniqlaymiz. Shuning uchun kommentariyada ham o'zinglarning chiroyli izohinglar bilan PUBG Mobile ID raqaminglarni yozib qoldirishni unutmanglar. Sizlar tayyor bo'lsanglar, biz videoroligimizni boshladik. Do'stlar, videoroliklarimiz sifatli va reklama yo'qligi sababli bizga moliyaviy tomondan поддержка kerak. Ya'ni sizlardan pul yoki donat so'ramaymiz, shunchaki UC kerak bo'lsa, bizning xizmatimizdan foydalanishinglar mumkin. Bu orqali sizlar kanalimiz rivoji va videoroliklarimiz tez-tez chiqishi uchun yordam berasizlar. UC servisimiz личка si hammasi описание va kommentariyada mavjud. Залёт aslida mana bumi? Ayo, manimcha adashdim yoki mana bumi? Bunday залёт larni aslida qanday chiqarsa bo'ladi? Do'stlar, e'tibor beringlar, mani pingim почти 20 dan ko'tarilmaydi. Pingni ham залёт ga ancha-muncha ta'siri mavjud. Agarda sizda ping ancha-muncha baland bo'ladigan bo'lsa, buni настройка dan to'g'irlash iloji mavjud. Ya'ni o'rtoqlar, bu serverga qaraydi. O'zbekistonda eng past ping ishlaydigan server bu Yevropa. Agarda sizda ping ancha-muncha baland bo'ladigan bo'lsa, serveringizni Yevropaga o'tkazishni maslahat beraman. Залёт ni to'g'irlashning ikkinchi usuli. Do'stlar, залёт grafikaga ham bog'liq. Ya'ni grafikani qanchalik yaxshi qilsangiz, o'qlaringiz shuncha yaxshi tegadi. Birinchidagini smoothga qo'yamiz. Pastdagi esa telefoningizni FPS ga bog'liq. Ya'ni meniki 90, o'shaning uchun 90 qilib qo'yaman. Va style'ga colorfulni qo'yamiz. Pastdagini 2x yoki 4x ga qo'yadigan bo'lsak, anchagina telefonimizning оперативка sini yeydi. O'shaning uchun close'ga qo'yamiz. Va undan ham pastdagi настройка larni xuddi menikidek to'g'rilab olishingiz mumkin. Va effekt bo'limiga o'tganimizda odamga otsak qanaqa effekt chiqishi kelib chiqadi va shuni ikkalasini ham qizilga qo'yib qo'yishinglar kerak. Va sal pastroqga crosshair bo'limiga tushadigan bo'lsak, прицел ni ranglari kelib chiqadi va hammasini qizilga qo'yib qo'yishinglar shart. Va o'rtoqlar, grafika настройка larimizda hammasi manikidek bo'ldi va buni albatta tekshirib ko'rib, bemalol TDM o'ynab, bemalol fikringizni kommentariyada yozib qoldirishinglar mumkin. Залёт ni to'g'irlashning uchinchi usuli. Do'stlar, залёт чувствительность ga ham обязательно bog'liq. Ya'ni agarda siz dushmaningizga xuddi mana bunday ikkitalab headshot berib o'ldirmoqchi bo'lsangiz, mani o'zimni чувствительность настройка m bor va shuni hammangizga ko'rsataman. Lekin o'rtoqlar, bitta sharti, videomizga hali ham layk bosmagan bo'lsangiz, bitta dona layk bosib qo'yishni unutmanglar. Ko'rib o'tishinglar mumkin o'rtoqlar, чувствительность larni xuddi manikidek bir настройка qilib sozlab olishinglarni sizlarga maslahat beraman. Lekin o'rtoqlar, bitta narsani unutmanglar, чувствительность im anchagina sekin va buni arzirli sababi mavjud. Barcha чувствительность настройка larni xuddi men ko'rsatganimdek qilib olishinglarni maslahat beraman. Ya'ni videoni to'xtatib qilib olishinglar mumkin. Agarda bir ikkita joylari xato ketadigan bo'lsa, чувствительность im tushmay, sizlarni qo'linglarga mos tushmay, ba'zi joylari sekin, ba'zi joylari tez bo'lib, har xil bo'lib qolishi mumkin. Nega чувствительность ni sekinroq qilib o'ynash kerak? Sababi juda ham oddiy. Ya'ni чувствительность ingizni qancha tez qilib o'ynasangiz, o'qlaringiz shuncha ko'proq joyga sochilishiga yordamlashasiz. Mana bu videoga e'tibor bering. Dushman qayerdan chiqishi aniq. O'rtoqlar, чувствительность im juda ham sekin bo'lgani sababli цель im ham uncha qimirlamayapti. Va shu sababli ham ikkita headshotni birdaniga oldi. Просто wow, albatta sinab ko'rib, videoga layk bosishni ham unutmanglar. Залёт ni to'g'irlashning to'rtinchi usuli. Do'stlar, TDM paytida залёт ingiz yaxshi bo'lmasa, mana bu yerni bosing. Bu yoqni bosib разработчик larga xabar beramiz va mana bu ikkinchi qatorini bosamiz, ya'ni no damage bo'limini bosamiz. Va mana bu yoqdagi submit bo'limini bosish orqali biza разработчик larga mani залёт im yaxshi emas degan xabarni beramiz. Va shundan so'ng официальный PUBG Mobile разработчик lari sizlarning залёт inglarni ko'rib, agar kamchilik joylari bo'lsa, hammasini to'g'irlab berishadi. Albatta sinab ko'rishni maslahat beraman. Buni ham ancha-muncha foydasi bor. Залёт ni to'g'irlashning 5-usuli. Do'stlar, залёт mana bu yerdagi цель imizga ham ancha-muncha bog'liq. Ya'ni mana shu yerdagi цель imiz qanchalik katta bo'lib ketaversa, залёт imiz nolga tushadi. Bu degani o'qlarimiz bitta joyga emas, har xil tarafga sochilib ketaveradi. Lekin o'rtoqlar, ko'pchilik aytadi, mana shu narsani to'g'irlash uchun o'tirib turib otish kerak deydi. O'tirib turib otish bu katta xato. Ya'ni цель ni kichraytirish uchun bu hech qanaqa yordam bermaydi. Наоборот, o'rtoqlar, agarda biz o'tirib turib otadigan bo'lsak, dushman Dushmanimizni залёт ini yaxshilab berishga biza yordam bergan bo'lamiz. Ya'ni u turib turgan paytimiz u нормальный headshot oladi. O'zingiz nimani maslahat berasiz deyotganlar uchun yarim soniya o'tirib, yarim soniya turib otishish kerak manimcha. Mana shu yarim soniya o'tirgan paytimizda залёт imiz ancha нормальный bo'ladi. Sababi цель imiz anchagina kichrayadi. Цель kichraydi degani залёт inglar пиздатый bo'ldi degani. Xullas, o'rtoqlar, mani maslahatlarim mana shu. Albatta, mana shu maslahatlardan yana bir foydalanib ko'rishinglarni sizlarga maslahat beraman. Albatta, залёт inglar yaxshi bo'lgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsanglar, boshqa o'rtog'inglarga ham sizlar yordam bergan bo'lasizlar. Залёт ni to'g'irlash uchun тренировка lar. Do'stlar, poligonga kirib biz ancha muncha тренировка qilishimiz kerak. Sababi telefonimizda qanday holatda yaxshi headshot olyapti. Mana bu yerdagi poligon настройка larini xuddi men ko'rsatganimday qilib sozlab olasizlar va startni bosishinglar kerak. Shunda, o'rtoqlar, mana bu yerdagi narsalar qimirlashni boshlaydi va biza shunga yarasha harakat qilishimiz kerak. Birinchi очередь da, o'rtoqlar, цель li odamga qarab нормальный ushlashni o'rganib olishinglar kerak. Agarda biza mana bu narsani противник imiz deb hisoblab oladigan bo'lsak, цель ni shunga qarab to'g'irlashni o'rganishimiz kerak. Buning natijasida biza нормальный цель ni dushmanga to'g'irlashni o'rganib olishimiz mumkin. Do'stlar, sizlar aytishinglar mumkin, bu тренировка usulining залёт ga qanday ta'siri bor? Do'stlar, biza bir narsani bilib olishimiz kerak. Залёт imiz qanchalik zo'r bo'lsa ham, цель li odamga to'g'irlashni bilmasak, u befoyda. Ya'ni osmonga qarab otsanglar ham headshot olavermaydi-yu. Agarda bu mashqlarni нормальный mashq qilib o'rganib olgan bo'lsanglar, endi bemalol тренировка qilsanglar ham bo'ladi. Ya'ni, o'rtoqlar, bu orqali sizlar цель ni to'g'ri ushlashni, ya'ni uzoqdagi odamga qanaqa qilib otishni o'rganib olishinglar mumkin. Xullas, o'rtoqlar, bu mashqlarni ham ancha muncha foydasi tegadi. Kuniga 10-15 minut mashq qilib tursanglar, zarar qilmaydi. Do'stlar, shu bilan birgalikda videorolikimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Albatta, meni anchadan beri kuzatib kelayotgan va qo'llab-quvvatlab kelayotgan barchangizga kattakon rahmat. Albatta, meni qo'llash niyatingiz bo'lsa va videoroliklarimiz tez-tez chiqishini xohlasangiz, shunchaki bizlarni finansiy tomondan поддержка qilib, описание va kommentariy orqali o'tib, bizdan UC xarid qiling. Ishonavering, Shah PUBG Mobile YouTube kanalidan keldim desanglar, sizlarga aniq скидка bo'ladi. Shoshiling. Va albatta, mana shu videorolikim ko'proq insonlarga yetib borish uchun like bosib va albatta, mana shunaqa foydali ma'lumotlardan qolib ketmaslik uchun obuna bo'lishni unutmanglar. Inson uchun eng qimmatli narsa bu vaqt va videorolikim mana shu 7 minut vaqtinglarni ajratishga arzirli bo'ldi degan umiddaman. Barchangizga katta rahmat, salomat bo'linglar.